nima degan gap bu? Nima degan gap? Qor bir kun yog'ganga mash ahvol. Gazni-yu gapirmasa bo'ladi, svetni-yu gapirmasa bo'ladi. Nimaga sizlar bunaqa xalqqa farshi izib tashyapsizlar-yu? Kim maksimal darajada tarqatinglar, haqqingizni talab qilinglar, sho'pirlar. Xalq haqqingizni talab qilinglar, men chiqib tepadagi mutasaddi rahbarlar o'zini vazifasini bajarishni talab qilinglar. Kim bunaqa yashaydi, xalq qiynalib. Ya qiziqagansizlar-yu sizlar. Uzafta yo'lga bo'ladi, o'rtoqlar videoni maksimal darajada tarqatib yuboringlar. Ja o'ziga yetib bormasa ham shu odamlarning qarindosh urug'larigacha yetib borsin, ular ko'rsin, hech bo'lmasa ko'rsin. Nimaga sizlar qonun qoida chiqarganingizda nuqul xalqqa qiyin og'ir shtraf, jarima qanaqadir xalqqa jazolash bo'lsa, birinchi o'rinda Yevrostandartdan qiyos qilib olasizlar-da? Nega mana xalqqa yengilligi kelgan paytda bunaqa qonun qoidalarga amal qilmaysizlar sizlar, Yevrostandartlarga amal qilmaysizlar. Men tushunmayman shu narsani. Bugun mana 11-chi yanvarda, kecha 10-chi yanvarda qor boshlangan. 9-chi yanvar kuni kechqurun qor boshlangan, lekin ko'chalar hali ham bir yurib bo'lmaydigan darajada-da. Nujeli qiyinmi shunchalik? Bizda har bitta litrimizdan olayotgan litr benzinimizga, har kub gazimizga nalog to'lasak, dorojniy nalog to'lasak, bu bizani haqqimiz-da, talab qilish haqqimiz bor-da. Lekin yo'lda nima ahvol yo'q, qatiyab qiyinmi shuni tozalab qo'yish? Texnika yo'qmi? Yevrostandart deb chiqib bong urasizlar-yu, bu narsa bo'lib qolsa, anu kimgadir shtraf solish kerak bo'lsa, kimdir madaniyatimizni buzsa, unaqa bunaqa u bu xalqni jazolashga kelganda birinchi o'chirtda turasizlar-da. Lekin men xalqqa yengillik yaratib berish bo'lganda oxirgi o'rinda turasizlar. Nima bunaqa bizani davlatimiz nuqul bir bitta ish to'g'ri qila olmaydi, men to'g'ri bajara olmaydi. Qanaqa qilib yursin bu yo'ldan xalq? Menga tushuntirib beringlar, qanaqa qilib yuradi bu? Biz dorojniy nalog to'layapmiz, mana shu har bitta litrimizga, kubi olayotgan gazimizga, mayli o'sha hamma narsaga to'lanyapti-yu nalogi. Nimaga shu qiyinmi? 2 kun bo'ldi. Insonlar bugun kechqurun 2 kun bo'ladi, 3 kun bo'ladi bugun kechqurun mana. Bu nima degan gap bu? Nima degan gap? Toshkent shahar poytaxt. Poytaxtda shu ahvol. Trassalarni vahshiy gapirmasa bo'ladi, bor-u mashina atichi chiqib 20 km tezlikda harakatlanyapti. Uyatmasmi bir Rossiya emas, har kuni qor yog'adigan etsi ekan, har kuni qor yog'yapti, suspet qilmayapti dedisi. Qor bir kun yog'ganga mash ahvol. Gazni-yu gapirmasa bo'ladi, svetni-yu gapirmasa bo'ladi. Nimaga sizlar bunaqa xalqqa vahshiy izib tashyapsizlar-yu? Kim mashib maksimal darajada tarqatinglar, haqqingizni talab qilinglar, sho'pirlar. Umuman xalq haqqingizni talab qilinglar, men chiqib namoyish miting ko'rsatinglar, demayman, qonuniy yozma ravishda borib, kerak bo'lsa portalga, prokuraturaga, hammaga telefon qilib, tepadagi mutasaddi rahbarlar o'zini vazifasini bajarishni talab qilinglar. Qachongacha bunaqa yashaydi xalq qiynalib? Ya qiziqagansizlar-yu sizlar.